Dostlar, mana mahallaya kirib keldim. Ajoyib manzara mahallada. Uyda svet yo'q, dostlar. Dostlar, shahar bilan qishloqda bitta farqi bor ekan. Svet tomonlama, mana misol uchun shaharda, mana domda svet o'chib qolsa, o'z domda svet o'chmaydi-yu, o'chib qolsa sirozi domdagilar yig'ilishadi, vahima, telefon qil, sirozi yonadi, janjal bo'lib ketadi. Bo'lmasam, qishloqda bizda boshqacha. Bizda misol svet o'chib qolsa, birinchi bo'lib ayam aytadigan gapi chiqib qarachi, qo'shnilar ham o'chdimikan yo faqat bizda o'chdimi degan fikr bo'ladi. Shunchimda chiqamizda. Agar qo'shnilar ham o'chgan bo'lsa, bizni qalbimiz taskin topadi. Xudoga shukr, hammada o'chibdi ya bo'ladi. Agar yo'q, qo'shnilar ham anaqa ekan, bizni liniya o'chibdi desa, sirozi vahima. Bor palonchi mantorda aytib chiq. Palonchi topib kel, deb liniyasi o'chganlar yig'ilishib. Bizni uyimizda to'g'risida transformator bor. Transformatorni ochib olib qo'ylashib, nizal-nizal qilamiz. Bu ham boshqacha bir gashta bor-da, buni ham qiziq-da.